Assalomu alaykum qadrli bolajonlar. Barchangiz sog'-salomat yuribsizlarmi? Bugungi mavzuyimiz orqali men sizlar bilan qushlar haqida suhbatlashaman. Bolajonlar, mavzuyimiz yanada qiziqarli bo'lishi uchun men sizlarni qushlar ovozini tinglashga taklif etaman. Bolajonlar, qushlar ovozini tinglashni xohlaysizmi? Unda bo'lsa marhamat. Bolalar, hozir qaysi qushlar ovozini eshitdinglar? Barakalla bolalar, to'g'ri topdingiz. Bu bulbul, chumchuq, bedana hamda qarg'a edi. Bu qushlar O'zbekistonda yashovchi qushlar. Qushlarning tabiat va inson hayotidagi ahamiyati xilma-xil bo'lib, o'simliklarni changlantirish, ular urug'larini tarqatish, zarar kuranda hasharotlar va kemiruvchilarni qirishdan iboratdir. Qushlarning tabiatdagi estetik ahamiyati ayniqsa juda katta. Ularning sayrashi bog' va xiyobonlarni jonlantiradi. Insonda zavqlanish hissini uyg'otadi. Qushlarning uya qurish joyi va usuli xilma-xil bo'ladi. O'zbekistonda qushlarning 19 turkumga oid 440 dan ortiq turi mavjud. Qushlar muhit sharoitiga o'z ehtiyojlariga qarab moslashadilar. Bolajonlar, qushlar turli xil hasharotlar, qurt-qumursqalar hamda dondunlar bilan oziqlanadilar. Bolajonlar, endi esa rasmlar orqali ayrim qushlar nomi bilan tanishib olamiz. Diqqat bilan kuzatib turing. Mana bu bahor elchisi, qaldirg'och. Bu esa chumchuq. Mana bu burgut. Bu esa laylak. Mana bu musicha. Bu esa qarg'a. Bu olaqayka. Mana bu oqqush. Bu esa kabutar. Kabutarlar qadimda xat tashuvchi hisoblangan. Bu esa tovus. Mana bu ola qanot. Bu esa lochin. Bu kanareka. Mana bu sava. Bu esa chag'alay. Mana bu sinchalak. Bu esa to'ti qush. Mana bu esa bedana. Bolajonlar, bedananing go'shti hamda tuxumi insonga juda ham foydali. Bolajonlar, bugungi mashg'ulotimiz sizlarga yoqdimi? Unday bo'lsa, xursandman. Bolajonlar, keyingi mashg'ulotlarimizda yana ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Bolalar, albatta, karantin qoidalariga rioya qilgan holda qo'llarimizni har yarim soatda sovunlab, tozalab yuvishni unutmang. Karantin qoidalariga rioya qiling. Uyda qoling.